Dinçler boyunca bonita. O'zbekiston musulmonlar idorasi hamda UzReport va taqdim etadi. Ezgulik, yaxshilik, xayr-saxovat va ibodat oyi Ramazon. Bu oy barcha musulmonlar uchun ma'naviy poklanish va asrlar davomida shakllangan qadriyatlarimizga intilish oyidir. Xush kelding, oylarning sultoni. Ramazonning duolar mustajob bo'ladigan saharlik va iftorlik onlarida muborak oy suhbatlari ko'rsatuvi. Har kuni jonli efirda ma'rifiy suhbatlar va ilmiy savol-javoblardan bahra oling. Assalomu alaykum aziz do'stlar, muhtaram teletomoshabinlar, qadrli muxlislar, iymonli qalb egalari. Barcha-barchangizga muborak Ramazon oyining 28-chi kuni muborak bo'lsin deymiz. Loyihamizning 29-chi soni efir yuzini ko'rmoqda. Biz hozir biroz tanaffus bilan chiqyapmiz, ya'ni kechroq chiqyapmiz, sababi shu odatimizni yo'lga qo'ymoqchi edik. Ya'ni YouTube, Telegram, Facebook'ta ham to'g'ridan-to'g'ri jonli ravishda dasturimiz havola etilyapti. Savollar muborak oy bot Telegram kanali orqali qabul qilinadi. Azizlar, yana 2 kundan so'ng Ramazon oyi bilan xayrlashamiz va o'ylaymizki, keyingi Ramazongacha ham mana shu muborak oy suhbatlari loyihasidan olgan ilmlarimizni, bilimlarimizni hayotga tatbiq etamiz. O'zi sahobalar ham shunaqa yashashgan ekan, ya'ni Ramazondan Ramazongacha duo bilan, Ramazonda ibodat bilan. Bugun ko'rsatuvimizning aziz mehmoni O'zbekiston musulmonlar idorasi qoshidagi fatvo markazi bosh mutaxassisi Hikmatilla Domla Toshdemirov. Assalomu alaykum Domla. Va alaykum assalom va rahmatullah. Xush kelibsiz. Rahmat. Ramazonni 28-chi kuni muborak bo'lsin sizga. Hammamizga muborak bo'lsin. Amin. O'sha yodingizda bo'lsa, bundan avvalgi dasturda aytgan edik, to'liq savol-javoblarga bag'ishlasak bir sonni deb, bir ikkita, uchta mavsum ilgari ikkita, uchta sonni hattoki to'liq bir savol-javoblarga bag'ishlardik. O'shaning uchun bugungi dasturga unaqa mavzu tanlamadim. Ya'ni imkon qadar qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi deb savollarni qamrab olish istagidamiz. Gapni ham shu indallosa deydi-ku, qisqaroq qilib tezroq shu savollarga o'tmoqchiman agar qarshi bo'lmasangiz Domla. Yana bir bor eslatib o'tmoqchiman shu savollarni berishdan oldin agar ijozat bersangiz. Azizlar, biz savollarni nima desam ekan, mana hozir Domlaga beraman, lekin o'sha qoidalarimiz amal qiladi. Ya'ni shaxsiy, o'ta shaxsiy savollar, oilaviy munosabatlar, ya'ni qaynona kelin yoki taloq deyiliga, mana shunaqa munosabatlar, ya'ni o'ta shaxsiy munosabatlarga oid bo'lgan savollarni fatvo markaziga qo'ng'iroq qilib bilishingiz mumkin. Biz esa mana shu ummatga, ya'ni ummatga foydali bo'ladigan bir savol, sizga tegishli lekin hammani hayotida uchrashi mumkin bo'lgan savollarni mana shu ko'proq qamrab olishni harakat qilyapmiz. Foydasi hammaga tegsin, bir ma'rifatli, mana hamma uchun bir foydali dastur bo'lsin degan niyatimiz bor. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim, boshladik. Assalomu alaykum. Savolim shunday. Mashina sotib olish maqsadida bir kishiga pul berib qo'ygandim va deyarli 3 yildan beri ololmay yotibman. O'sha pulga ham zakot beramanmi? Bismillah, alhamdulillah, salatu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. O'zgalarga berilgan qarz mablag'lari 2 xil bo'ladi. Birinchisi tan olingan, xat hujjatlar bor, rasmiylashtirilgan, ularga zakot beriladi. Bunday qarzlarga zakot beriladi. Lekin o'sha qarz olgan kishi tomonidan tan olinmayotgan bo'lsa, inkor qilinayotgan bo'lsa, qo'lda hech qanday xat hujjat bo'lmasa, unda qarzlar yo'q hisoblanadi. Shuning uchun u mablag'dan zakot bermaydi. Mabodo keyinchalik kelib qolsa, o'sha keyin beraveradi. Keyingi savol. Assalomu alaykum Domla. Savolim shuki, turmushga chiqmagan qizlar arafa kuni peshingacha ro'za tutadimi? Albatta. Arafa kuni deganimiz bu shu ikkinchi
hayitdan bir kun oldingi kunda nazar tutish yapdi. O kuni ham roza tutish shu hammaga farz bo'ladi. O'sha roza tutishga loyiq bo'lgan insonlarga farz bo'ladi. Endi uni irim qilib o'sha kuni ochsa baxt ochilar ekan deb qaytanga o'sha gunoh tomonga boshlashadi, lekin bu juda ham noto'g'ri. Qaytanga o'sha kuni ixlos bilan rozani tutib, og'iz ochayotgan payt shu baxt so'raysin. Solih bir juft so'raysin, shunda maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p, bu savol ham berildi, lekin domla ehtiyot shart takror bo'lsa ham, qisqa bo'lsa ham javob berib qo'ysak. Assalomu alaykum. Ayol istihoza qoni ko'rayotgan bo'lsa, roza tutaveradimi yoki rozasi qazo bo'ladimi? Hayz holatdagi ayollar roza tutmaydi. Ramazon oyi o'tgandan keyin qazosini tutib beradi. Lekin istihoza degani bu o'sha hayzdan tashqari yana shunday qon ko'rish hollari bo'lsa, kasallik qoni bu o'zi aslida, u holatda roza tutishaveradi ular. Roza tutaveradi. Endi tahorati har namozga bir tahorat qilib, tahorati yangilab turishadi. Shunday. Lekin roza tutishadi istihozada. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Zakotni chiqarilgan qizimga bersam bo'ladimi? Ya'ni uzatgan qizimga bo'lsam bersam bo'ladimi? Yo'q, qiynalib qolgan qarzi bor. Zakotni shu tug'ilish aloqalari borlar, ya'ni farzandlariga, ota-onasiga bera olmaydi inson, boshqalarga berishi mumkin. Aka-ukalardan boshlab, boshqa qarindoshlarga berishi mumkin. Tushunarli. Hali imdod chiziq qilib ko'rsatib bergan edilar, menimcha o'tgan. To'g'ridan-to'g'ri bo'lmaydi, dedi-ku. Tug'ilish aloqalari, ya'ni ota, farzand, o'g'il, bobo, buvi. Bular o'rtasida bu nabira. Assalomu alaykum. Men Andijondan, Shukurjon. Nima? Og'izni vaqtdan oldin yopib bo'lgandan keyin og'iz yopish vaqtiga qadar og'izni ochib yana qaytib yopsa bo'ladimi? Demak, bir kishi saharlik bo'ldi, og'zini yopib niyat qildi, lekin hali tong otishiga yarim soatdir, bir soatdir vaqt bor. Shungacha yana agar taomlanish fikri tug'ilib qolsa, bemalol taomlanishi mumkin. Bilan ro'zasi ochilmaydi, chunki hali ro'za tutiladigan vaqt boshlanmagan. Tong otgandan boshlanadi, niyat ham shundan qilinadi. Shungacha tong o'tguncha bemalol yeb ichsa bo'ladi. Qadr kechasi haqida edi savolim, deyaptilar navbatdagi profil egasi. Bilamizki, qadr kechasi Ramazonning oxirgi toq 10 kunligida bo'ladi, lekin ba'zida boshqa davlatlar bir kun oldin yoki bir kun keyin boshlashadi. Ramazonda unda qadr kechasi bir kunga to'g'ri kelmay qoladi-ku. Ramazonning oxirgi 10 kunligida har kuni qadr kuchimiz kerakmi, o'tkazib yubormaslik uchun, debdilar. Endi to'g'ri, kunduz mintaqalar o'zi farq qiladi. Dunyo bo'yicha soatlar 12 soatgacha bir-biridan farq qiladi. Kun ham birinchi misolchi sharq tomondan chiqib boshlasa, keyin g'arbga qarab siljib boradi. Hamma joyda bir xil kunduz bo'lmaydi, bir xil kecha bo'lmaydi. Shuning uchun tun ham xuddi shunday. Ramazonni kirib kelishi ham shunday. Shunday bo'lgandan keyin qadr kechasi ham shu 12 soatga farq qilishi mumkin bir-biridan mintaqalar. Endi o'zi oxirgi 10 kunlikda o'shani tutish uchun, topish uchun harakat qilaylik debdilar. Bu to'g'ri narsa. O'zi ulamolar aytadiki, qadr kechasi hattoki ba'zi ulamolarimiz bir oy davomida yashirilgan deganlar ham bor. Bir oydan Ramazon oyi davomida. Endi hadis shariflarda kelgan ta'kidlarga ko'ra, oxirgi 10 kunlikni tog' kunlari deyiladi. O'zi buni siri ham shunda o'zi aslida. O'sha bandalar Alloh taolo yashirganda payg'ambarlarning tilidan ham zohir qilmagan buni. Payg'ambarimiz alayhissalom ochiq aytmaganlar. Buni hikmati shu g'ayrat qilib har kechani izlash, topish uchun ko'proq bidor bo'lish, harakat qilish, ko'proq ibodat qilishga undash bor, targ'ib bor bandalar bu narsaga. Shuning uchun bemalol 10 kun ham agar harakat qilib, tunlari qo'ldan kelgancha bidor bo'laman, ibodat qilaman desalar, bu juda ham yaxshi. Xo'p, keyingi savolni balkim sizga yaqinda shu safar davomida ham berishgandir. Shahrixondan Diloramxon savol beryaptilar. Savollari: Umra ziyoratida joy namoz ustida uxlab qolsa tahorat buzilmaydi deb eshitganman. Bu qanchalik to'g'ri? To'g'ri, o'tirib uxlasa odam chordona qurgan bo'ladim yo cho'kka tushgan bo'ladim, tetik holda, ya'ni yiqilmagan, hech narsaga suyanmagan holda o'tirib uxlagan odam tahorat sinmaydi. Chunki u tetik turibdi o'zi. Bu umraga xosmi, hozir? Umra emas, umuman. Umuman xos. O'tirib uxlagan odam mana ko'rasiz, masjidlarda ham bo'lishi mumkin, uyida ham bo'lishi mumkin. Demak, yo chordona qurib yo cho'kka tushib tetik holda, ya'ni hech narsaga suyanmagan, yiqilib qolmagan holda o'tirgan bo'lsa, uni tahorat sinmaydi. Odam hushyor turibdi-da, bar uxlagan bilan hushyor, chunki hushyorligini yiqilmagandan ham bilsa bo'ladi. Domla, assalomu alaykum. Idda nima? Erov o'lgan ayol idda saqlaydimi? Bu qanday bo'ladi? Saqlashni batafsil
tushuntirib bersangiz, endi bu katta savolga. Idda masalasi bu katta masala, uni o'zini turlari bor, taloq iddasi, o'lim iddasi, homilador iddasi, buni o'sha Fatvo.uz Telegram kanalimizda ma'lumotlar joylashtirganmiz, bir 3 ta 4 ta maqola bor, kichik-kichik savol-javoblar, o'shalardan o'qib o'rganish kerak. Umumiy xulosasini aytib qo'yamiz. Idda degan sanash degani, ya'ni bir odamni bir ayol taloq qilinsa yoki eri vafot etsa, o'sha ya'ni boshqaga turmushga chiqishdan oldin o'rtada bir muddat idda saqlaydi. Bu savoldagi eri o'lgan ayolning iddasi 4 oy 10 kun bo'ladi. Buni hikmati nima desa, jahiliyatda 1 yil bo'lgan bu narsa. 1 yilgacha turmushga chiqa olmagan, bir uyda o'zi o'tirgan. Shariat uni yengillashtirib 4 oy 10 kun qildi. Bu o'sha birinchidan ayol eri vafot etgan ayolni homiladorlik yoki homilador emasligini aniqlanadi, aniq bo'ladi. Ikkinchisi o'sha nikohdan uzilganlikni, xafagarchilikni zohir qilgan bo'ladi. Ya'ni ko'p ne'mat bordi bu yerda, ne'matlardan ajralgan. Eri o'lgan ayol o'sha erini uyida idda o'tiradi. Tirikchilik uchun kunduz kuni chiqishi mumkin, tashqariga ish uchun, tirikchilik uchun kechqurun, lekin erini uyida tunaydi. 4 oy 10 kungacha, demak, eri o'lgan ayol boshqa turmush qura olmaydi. Idda tugagandan keyin boshqa turmush qurishi mumkin bo'ladi. Qisqa xulosa, endi agar homilador bo'lsa, u o'sha farzand ko'rguncha iddada bo'ladi. Ya'ni tez farzand ko'rib qolsa, tez iddasi tugab ketadi. Ya'ni boshqaga turmush qurishi mumkin. Cho'zilsa, cho'ziladi. Yana aytamiz, bu katta mavzu, shuning uchun o'sha Telegram kanalimizda to'liq ma'lumot berilgan, o'shanga murojaat qilishsin. Xo'p, Nazokatxon profilidan kelgan savol. Assalomu alaykum domla, tahorat qilishning ketma-ketligini aralashtirsa, tahorat qabul bo'lmaydimi? Tahoratda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'rgatgan tartibda qilish bu sunnat hisoblanadi. Sunnat tarqisa makruhlik yuzaga chiqadi. Tahorat durust bo'ladi, o'sha tahorat bilan namoz ham o'qish mumkin, lekin savobi kamayadi. Tahorat qachon durust bo'lmaydi desa, farzlar amalga oshmasa tahorat durust bo'lmaydi, lekin bu sunnatni tark qilish bunga ham tavsiya qilinmaydi. O'sha hadislarda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'rgatgandek, kitoblarda yozilgandek tartib bilan qilish sunnat. Nima edir shu ketidan shu savolni ham berib qo'ygan ekanlar. Men o'qimadim, tirnoq olsa ro'za ochiladi. Yo'q, tirnoq olish bilan ro'za ochilmaydi. Hayit kuni kir yuvilmaydi deyishadi. Bu to'g'rimi? Va nima uchun bunaqa deyishadi? Yo'q, buni asosi yo'q. Hayit kuni balkim ba'zi kishilar aytgan bo'lishi mumkinki, mana bayram kuni shunday ishladi, qo'ygan, bayram qilgan, xursandchilik qilgan degan ma'noda gapirgan bo'lsa tarqagan bo'lishi mumkin, lekin buni asosi yo'q. Agar hayit kuni ham ehtiyoj tug'ilsa kir yuvishga bemalol yuviladi shariat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh domla. Ro'za fitrini 2 kilogram bug'doyni narxida hisoblab 8 kishinikini 112 ming so'm bo'lsa, o'tdilman 8 kishiniki. Shu pulni pul shaklida emas, boshqacha qilib bersa bo'ladimi? Ya'ni shu summaga un bersak bo'ladimi? Chunki biz un sotamiz debdi. Bo'ladi. Undan bersa ham bo'ladi. Un o'sha bug'doydan tayyorlangan mahsulot bo'lgani uchun har bir odam boshiga 2 kilogramdan un hisoblab berish ham mumkin. Yoki o'sha aytgan qiymatlardagi unni berish ham mumkin. Mumkin-a? Joiz. Assalomu alaykum. Namoz o'qiyotganda 4 ta farzni 2-chi farzga zam sura qo'shmay o'qisa nima bo'ladi? Men ro'za oyida namoz boshladimda chalkashtirib yuboryapman bir xillada. Endi o'rganyapman debdilar. Endi erkak kishi bo'lsa, agar savol beruvchi jamoatga chiqsa tezroq o'rganadi namoz o'qishni. Ayol kishi bo'lsa, demak, 4 rakatlik farz namozlarini avvalgi 2 rakatiga zam sura qo'shiladi faqat. Keyingi 2 rakatiga qo'shilmaydi. Mabodo avvalgi 2 rakatini birortasida zam sura o'qilmay qolib ketsa, uni namoz oxirida sajdai sahv qilish bilan to'g'rilanadi. Shu bilan namoz durust bo'ladi, to'g'ri bo'ladi. Assalomu alaykum domla. Savolim shundan iboratki, namozlarni o'qib tugatib duo qilganimizda shu duo qalbdan o'tkazib qo'ysak bo'laveradimi? Tilda aytishmi shartmi? Tilda aytish haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning odat sharifalari mana juda ham ko'p bizga u kishidan duolar yetib kelgan, demak, og'iz chiqarib aytganlar. Qur'oni Karimda duo qilishni maxfiy va tazarru bilan qilishga buyuriladi. Maxfiy deganda o'sha insonni o'zi eshitadigan darajada pichirlab duo qilish. Demak, bu qalbdan, goh paytlar qalbdan o'tadi ba'zi narsalar, qalbdan istaysiz,
Alloh taolo uni bilib turadi, lekin duoda oz chiqarib duo qilish ham bor. Har ikkisidan foydalanish kerak. Ya'ni sunnatda bor bu narsa. Payg'ambarimiz alayhissalom oz chiqarib duo qilganlar, fikrlab o'sha tazarru bilan duo qilish maqtalgan. Baqirish shart emas. Haddan oshdilar duoda buni ham. O'zi istadigan darajada duo qilish bo'lsa juda ham ma'qul. Assalomu alaykum. Men Ramazon oyidan so'ng ushbu oyda yo'l qo'yilishi mumkin bo'lgan xatolarga kafora sifatida yana 3 kun roza tutmoqchiman. Agar Shavvol oyining 6 kunlik rozasini tutsam, shunda umumiy hisobda 9 kun tutishim kerak bo'ladimi yoki 6 kun ikkalasi uchun ham yetarli hisoblanadimi? O'sha Shavvol oyidagi sunnat bo'lgan 6 kunlik rozani, nafil rozani tutsalar o'zi kifoya qiladi. Yana agar ortiqcha tutaman desa, unga ham qarshilik yo'q. Nafilni insonni o'zi belgilaydi. Ya'ni o'zi xohlagancha qilishi mumkin nafil ibodatlar. Lekin o'sha 6 kun tutish ham kifoya qiladi inshaalloh. Qaynotam kasallar, fitr sadaqasini qaynotamga bersam bo'ladimi? Qaynota qaynonaga bersa bo'ladi. Kelinga, kuyovga bersa ham bo'ladi. Buxorodan ismim Diloram. Namozga qiyom ko'targanda ko'z qayerga qarash kerak? O'ng qo'lni nomsiz barmog'iga deb eshitdim. Yo'q. Tik turib qiyom degan tik turish degani, namozda tik turib namoz o'qiyotgan kishi sajda joyiga qaraydi. Sajda joyiga, sajda qilganda qayerga bosh tushsa, o'sha joyga qarab turadi. Bu xushuvga yaqinroq, ya'ni insonning xayoli jamlanib, fikrlar bir tur joyiga jamlanishi yordam beradi bu narsa. Qadadachi? Qadada etagiga qaraydi yoki ba'zilar ko'krak qismiga qaraydi deydi. Asosan shu etak qismi mana shu shohada qaraydi. Xo'p. Men Andijondan Jasurman. Savolim shundan iboratki, namozni tahorati yo'qligini bilmay o'qib qo'ysa va bilmay yuraversa, kim unga javobgar bo'ladimi? Inson endi tahoratim bor deb ishonch bilan namoz o'qigan bo'lsa-yu, endi u bilmagan, namoz tahorati bo'lmasa, shu bilan o'tib ketsa, uni aybdor bo'lmaydi u inson, chunki bilmagan narsasiga inson aybdor bo'lmaydi. Endi Allohning karamiga qoladi u narsa, fazli marhamatiga. Lekin bilib turib bunday qilib bo'lmaydi. Bir inson haqiqatdan unutdi, bilmadi, esdan chiqdi. Tahoratim bor degan ishonch bilan o'qidi. Yani bilib qolganda o'sha joyda tahorat qilib o'qirdi ham u. Shunday holat bo'lsa, endi u kechirimli uni. Unutganda Alloh kechiradi inshaalloh. Inshaalloh. Assalomu alaykum domla. Birinchi savolim, duo taqdirni o'zgartiradimi? Ikkinchi savollari, Alloh har bandasini o'zgartirishni xohlasa, kimdir u uchun duo qilishga qilishiga undab qo'yadimi? Men juda ko'p o'zimga yaqin bo'lgan insonlarni o'zgarishi uchun duo qilaman. Shuni Alloh xohlayotgan bo'ladimi? Bu taqdir masalasi, bu ham juda katta mavzu. Bu masalada ham Fatvo o'z kanalimizga 2 ta 3 ta savol javoblar qo'yganmiz. Xulosasini aytaman, shu duo ham taqdirdan bo'ladi. Duo ham taqdirdan bo'ladi. Alloh taolo payg'ambarimiz alayhissalom bizni duo qilishga buyurganlar, duoni ibodat deganlar. Hech bir duo javobsiz qolmaydi. Dunyoda javob bo'ladi, yo oxiratda javob bo'ladi, yo shuncha musibat ketadi. Shuning uchun taqdir masalasi biz Alloh xohlagani bo'lishiga ishonamiz, lekin sabablar vositalari qilaveramiz. Sabab nima? Misol uchun mana tirikchilik uchun mehnat qilinadi. Farzandlarga nafaqa uchun mehnat qilinadi, misol uchun. Yo bilim olish uchun o'qiladi, o'rganiladi. Xuddi shunday duo qilamiz. Taqdirni yaxshi bo'lishi, taqdirimiz yaxshi bo'lishiga, baxtlar safiga qo'shilishiga, dunyo oxiratda saodatga erish uchun duo qilamiz. Harakat qilamiz. Duo ham bir mo'minni quroli. Alloh payg'ambar buyurgan narsa. Shuning uchun bu umumiy javob. O'sha duo ham taqdirdan bo'ladi. Sabablarga banda harakat qilaveradi. Taqdirni lekin nimaligini inson bila olmaydi, sir bo'lgani uchun. Bu ham g'ayb. Hech qanday tushkunlikka tushmaydi banda. Shu sabablarni qilaveradi, harakat qilaveradi xullas. To'ychiyev Shavkat Andijon Angren shahridan. Uzr. Xo'p, savollarim. Oldingi Qur'on kitobida oyat tugagan joyida to'xtash yoki davom ettirish mumkinligi belgisi bo'lardi. Otam umradan olib kelgan Qur'on kitobida oyat tugagan joyida hech qanday belgi qo'yilmagan. Bu holatda to'xtash yoki davom ettirish mumkinligini qanday bilish mumkin domla debdilar. To'g'ri, avval kitoblarda shunday belgilar bo'lgan. Hozir eng ko'p tarqalayotgan bu nusxa Madina nusxasi hisoblanadi. Ularda ham bor o'sha belgilar. Ko'p emas lekin. Eng zarur bo'lgan, to'xtash zarur bo'lgan joyga mim harfini qo'yib ketgan.
e'tibor qilib o'quvchilar ko'radi. Ba'zi bir alomatlar, harakatlar bor. Eng zarur joylarga. Endi o'zi aslida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har bir oyatni boshda to'xtaganlaridan sahobiylar deydi. O'sha oyatni boshligini bilib olardi. Har bir oyatga to'xtash joiz o'zi. Joiz. Lekin o'shanday kitoblardan foydalanmoqchi bo'lsalar, bemalol foydalansinlar. Izlasa topsa bo'ladi unday kitoblarni ham. O'sha hozir Madina nusxani u nusxalarga solishtirib, o'shanda o'rganish mumkin. Yana bitta tavsiya. Mashhur qorilar qiroatlarini eshitsinlar. Ani bizdan sal oldinroq o'tgan Halil Husari, Minshaviy, endi hozir zamonamizdagi ustozlar bor, mana O'zbekistondagi ustozlar bor. Jahongir domlamiz bor. O'shalarni ochib olib, o'shalarni qiroatlarini eshitib o'rganish mumkin bemalol. Assalomu alaykum. Savolimga 3 kundan beri javob ola olmayapman. Mana bugun nakanda endi kuni. Bomdod namozini o'qib bo'lgandan so'ng bir kunlik qazo namozisini qazo namozini o'qisa bo'ladimi? Quyosh chiqishiga vaqt bo'lsa. Bukadan fazila. Albatta, qazo namozlariga vaqt belgilanmagan. Faqatgina quyosh chiqayotgan paytda, botayotgan paytda va tikkaga kelgan paytda o'qilmaydi. Boshqa hamma paytda qazo namozlarini o'qish mumkin. Joiz hisoblanadi. Domla, assalomu alaykum. Biz Hanafi mazhabidamiz. Biz agar safar bilanmi yoki biror bir ish bilanmi boshqa mamlakatga borsak, biz boshqa mazhabdagi imomlarga qanday iqtido qilib namoz o'qiymiz? Bu masala biroz ixtilofli masala, lekin xulosasi Hanafiylar boshqa mazhablarga iqtido qilishi joiz. Bemalol boshqa mazhab ulamolariga iqtido qilinaveradi, faqat bitta o'rin bor. Ba'zi mazhablarda bomdodda qunut duosini o'qish bor. U bizning mazhabda yo'q, bizning mazhab odamlari iqtido qilsa jim turadi o'sha payt xolos. Boshqa holatlarda iqtido qilishga ulamolar oxirgi, ayniqsa keyingi mutaaxir ulamolarimiz joiz deb biladilar. Hech qaysi mazhabga iqtido qilishda muammo bo'lmaydi. Xo'p. Assalomu alaykum. O'lgan odamga 52 kun bo'lganda kechqurun o'qib o'tiradigan duolar bor deyshadi. Bu bor narsami? Yo'q, bunday narsa yo'q shariatimizda. Demak, o'tgan kishiga xohlagan paytda bunday duolarni qilib, ularning haqqiga duo qilib, savoblarni bag'ishlash mumkin. Aynan 52-chi kunga xoslangan joyi yo'q, tushunarli. Qaysidir kunga xoslanmagan. Yo'q. Assalomu alaykum. Savolim shundan iboratki, men davlat ishida ishlayman. Turmush o'rtog'im bilan deyarli bir xil maosh olaman. Men o'zim uchun oyligimdan ehson qilsam bo'ladimi yoki turmush o'rtog'imdan so'rab berishim kerakmi? Javob uchun rahmat. Yo'q, bu ham ayollar huquqi hisoblanadi. O'zlari moliyaviy huquq bu. Ya'ni pul ishlab topib, mablag' topib, o'shani ehson qilish haqqiga ega. Uni birov to'solmaydi, yo'lini majbur qila olmaydi, ixtiyori o'zida. Faqat endi bir oila sifatida maslahat qilishlari mumkin. O'sha juftlari bilan maslahat qilish mumkin, bu ham majburiy emas. Demak, o'zi ishlab topgandan keyin inson o'zini molini o'zi tasarruf qila oladi. Ayol kishilar ham xuddi shunday. Xohlagan joyiga ishlatish mumkin, ya'ni o'zini oxirati uchun ehson qilish ham bemalol mumkin. Qarshiligi yo'q. Xo'p, assalomu alaykum Saidonim. Men ismim Nodiraxon, Qo'qondanman. Savolim namozdagi liboslar xususida. Men namozda ayol kishining to'pig'i yopiq holda bo'lishi kerak deb eshitgandim, lekin yaqinda ko'ylak qadamni, ya'ni oyoq ustigacha tushish kerak deb eshitdim. Qaysi biri to'g'ri? Hanafiy mazhabimizda aksariyat ulamolarimiz oyoqda avrat emas deydilar. Oyoqda avrat emas deydilar, ya'ni o'sha to'pig'dan past qismini. Lekin ba'zi ulamolarimiz bor Hanafiy mazhabida, Imom Qozixon jumladan aytadilarki, namoz payti oyoqda to'pig'dan past qismini 4dan 1 qismi ochilsa namoz buziladi degan fatvolarni aytganlar. Ya'ni ko'pchilik ulamolar oyoq avrat emas deydi. Ya'ni o'sha bu kishi aytganda oyoqlari to'pig'dan past qismi ochiq bo'lsa ham namozi durust. Lekin ba'zi ulamolar namoz buziladi degani uchun ehtiyotdan o'sha paypoq bilan namoz o'qishlari ehtiyotga to'g'ri keladi. Hamma ulamolar shunda e'tiroz bo'lmaydi. Lekin mabodo o'shanda paypoqni o'qib qo'ysa ham namoz durust, chunki ko'pchilik ulamolar ayol avrat emas degan. To'pig'dan pastini. To'pig'dan past.
ayollarga. Bu kishi ham hozir gaplariga qaraganda shu oyoq yopilish kerak degan gapni eshitganlar-da. Tushunarli. Ehtiyotan yopib o'qisa juda ham yaxshi. Xo'p, bizning oilamizda hamma Ramazonni hurmati uchun roza tutmoqda. Faqat men roza tuta olmadim, sababi yosh farzandim borligi uchun. Men ularning doimo xizmatidaman. Ya'ni shu ro'zadorlarni demoqchiladi. Men ham savobga ega bo'lamanmi? Shahloxon Zarbdor tumani o'xir qishloq. Albatta savobga ega bo'ladilar, chunki roza juda ham ulug' farzlardan bittasi, islomda arkonlardan biri. O'sha farzni bajarishga yordam berayotgan odam ham o'sha farzga qancha savob olayotgan bo'lsa, boshqalar bularga ham inshaalloh shuncha savob bo'ladi. Chunki o'sha farzni bajarishga yordam beryaptilar, taom tayyorlab beryapti, harakat qilyapti. Albatta bu yerda yaxshi niyat, savob umid qilish qo'shilsin o'sha amallarga. Juda ham katta savob bo'ladi inshaalloh. Xo'p. Assalomu alaykum. Xufton namozini qachon ado etgan ma'qulroq? Men ko'proq charchab qolib saharga yetmasdan o'qiyman. Shu to'g'rimi? Xufton namozini kechani yarimigacha o'qish kerak afzal. Kechani yarmidan o'tib ketsa makruh bo'ladi. Joizu makruh. O'zi asli xuftonni vaqti qachon deyilsa, quyosh botgandan keyin, qorong'ulik tushgandan keyin, ya'ni shom vaqti tugaydi, 1.5 soatlarda taxminan qop qorong'i, qizil shafaq yo'qolgandan keyin boshlanadi xufton vaqti to tong otguncha. Lekin buni ham ikkiga bo'lgan ulamolarimiz. Ya'ni yarim kechagacha o'qib olishi afzal. Yarim kechadan keyin qolsa u makruh vaqti bo'ladi. Xufton durust bo'ladi, lekin makruh vaqti bo'ladi. Xo'p, Farg'onadan savol. Turmush qurib chiqib ketganman. Ramazon fidyasini onamga bersam bo'ladimi? Yo'q, farzandni onaga bera olmaydi fidyani. Chunki onani ona uni to'g'ridan-to'g'ri nafaqasidagi muhtoj bo'lib qolsa, shular o'rtasida boshqa hech kim bo'lmasa, shu farzand onaga qarash kerak bo'ladi. İkinci sorularga o'tish hojati ham yo'qdir endi bo'lmasa. Fidya demasdan sovg'a deb aytsa bo'ladimi? Dedi endi hammaga tegishli. Yo'q, nomini o'zgartirgan bilan hech narsa o'zgarmaydi-ku. Xo'p, domla assalomu alaykum. 4 rakatli namozni 5 rakat o'qib qo'yganini bilib qolsa, keyinroq bilib qolsa, yana 1 rakat qo'shib o'qib 6 rakat qilinadimi? Oxirida sajdaga sahv qilinadimi? Shunda 2 rakatda naflga o'tib ketadimi? Qanaqa yo'l tutiladi? Ha, demak 4 rakat namoz o'qiyotgan odam adashib, yana 5-chi rakatga o'tib ketib qolsa, oxirgi qadasiga o'tirgan bo'lsa, oxirgi 4-chi rakatdan keyin o'tirdi, at-tahiyot o'qib turgan bo'lsa, turganiga esiga tushsa qaytib o'tiradi. Qaytib o'tiradi. Sajda sahv bilan tugatadi namozini. Lekin o'sha oxirgi qadaga o'tirmagan bo'lsa, oxirgi qadaga o'tirmagan bo'lsa, endi u namozini oxirgacha davom 2 rakat qo'shadi. Uni namoz naflga aylanib ketadi to'liq. To'liq. Ha, 4-chi rakatga o'tirmadi. Qadaga o'tirmay turib ketdi. Bitta farz tark bo'lyapti-da bu yerda. Agar o'sha yerda u sajdani qilib qo'ygan bo'lsa, 5-chi rakat sajdasini qilib o'zi davom ettirgan bo'lsa, endi yana 1 rakat qo'shadi. 6 rakat bo'ladi. 6 rakat ham naflga aylanadi endi uni. O'sha qaytadan o'qiydi namozni. Nafldan tashqari. Nafl bo'lib qolgani uchun namozni qaytadan o'qiydi. Tushunarli. Juma namozi bilan hayit namozlari qaso bo'ladimi? Domla assalomu alaykum. Xo'p, va alaykum assalom. Juma namozi qazo bo'lishi mumkin, uni o'rniga qazo bo'lib qolsa mabodo peshin namozini o'qiydi. Peshin namozi. Lekin hayit namozining qazosi yo'q. Bir kishi hayit namoziga chiqa olmadi, hayit namozidan qolib ketdi. U endi o'zi o'qimaydi hayit namozini. Ba'zi ulamolarimiz o'sha hayit namozi qolib ketsa, mabodo o'rniga zuho namozini o'qishni taklif qiladilar, tavsiya qiladilar. Xo'p, Sirdaryo viloyatidan Akmalman. Domlaga ikkita savolim bor edi. Birinchi savolim, agar bir xonadonda ta'ziya bo'lib qolsa, u xonadonga ta'ziya bildirish uchun shom payti yoki shomdan keyin borib bo'lmaydi deyishadi. Shu savol to'g'rimi? Endi bu shu odamgarchilik tomonidan aytilgan gaplar bo'lsa kerak, ya'ni shomdan keyin hamma dam olishga o'tadi, o'sha malol keladi odamlarga ham. Lekin aslida o'zi ta'ziya uchun vaqt belgilab berilmagan. Istagan vaqt bo'lsa. Dafndan keyin 3 kun deymiz ta'ziyani. 3 kun ichida
kunduzi ham kechasi ham taziya bo'laveradi aslida. Uni shariat man qilgan joyi yo'q. Lekin faqat o'sha shu asrdan keyin bormaylik, shovdan keyin bormaylik deydi. O'sha charchaydi, mayit egalari dam olishga o'tgani uchun malol keladi degan ma'noda bo'lishi mumkin. Lekin asl shariat tomonidan monilik yo'q. Xo'p, ikkinchi savollari. Agar biror bir musulmon umra safariga borsa, Masjid Nabaviyda bir rakat o'qigan namozi uchun 1000 rakat o'qigan namoz savobini, Ka'batullohda o'qigan namozi uchun 100,000 rakat o'qilgan namoz savobini oladi, deyshadi. Agar shu inson nima? Xo'p, agar shu insonda 5-6 yillik o'qimagan qazo namozlari bo'lsa, shu qazolarni ato etaman deb niyat qilib o'qisa, shu o'qigan namozlari o'sha yerda qazolarini o'qigan bo'ladimi deydi. Xo'p, demak, bu masala shundayki, ko'p berilar ekan. Savobi ko'p, haqiqatan ham savob ko'p bo'ladi, lekin bitta namoz bittaga o'tadi. Son jihatdan. Mana bitta farz namozi jamoat bilan o'qilsa 100,000 baravar savob bor, lekin bitta farz o'qiganga o'tadi baribir. 100,000 ta farz namoz ado bo'ldi, undan keyin o'qimasam ham bo'ladi degan gap bo'lmaydi. Chunki keyingi kun yana o'sha namoz o'qish farz bo'ladi. Qazolar ham xuddi shunday. Qazo savob ko'p yurda ibodat qilishda, lekin bittaga bitta o'tadi. Bittaga bitta. Assalomu alaykum. Savolim shuki, insonlar tushida do'zaxni, ilon chaqqanini, kimdir o'lganini va hokazolarni ko'rsa, boshqa odamga aytib bo'lmaydi deb eshitganman. Agar inson shulardan birini ko'rsa, bu nimani anglatadi va bunda qanday bu holatda qanday amallarni qilish kerak? Xo'p, yomon tush ko'rgan inson chap tomoniga qarab, Parvardigor, shu tushdi yomonligidan meni saqlagin deb 3 marta tufur qo'ysin deyiladi hadis shariflarda. Demak, yomon tush ko'rgan inson hech kimga aytmaydi uni. Chap tomoniga qarab, Parvardigor, shu tushdi yomonligidan meni saqlagin deb tuflab qo'yadi. Bo'ldi, yaxshi tush ko'rgan bo'lsa, uni aytsa bo'ladi, faqat olimga yoki yaxshi ko'rgan kishisiga aytsin deyiladi. Chunki tushni ta'vil nimaga ta'vil qilsa shunga ketadi. Yomonlikka ta'vil qilsa yomonlikka, yaxshilikka yaxshilikka. Biz xalqimiz juda ham yaxshi o'zlashtirgan bu narsani. Shunda falonchi o'lib qopti desa, yonida turgan odam umri uzoq bo'lar ekan. O'zi o'layapti qarang, lekin yaxshilik tomonga ta'vil qilinyapti. Shunday bo'lish kerak aslida. Xo'p, domla, assalomu alaykum. Men Tojikistonni Istaravshan shahridan. Ismim Mavludaxon. Savolim bor edi. Allohga shukr, Ramazon ham yakuniga yetib qolmoqda. Ramazondan keyin 6 kun roza tutish farzmi yoki sunnat? Yo'q, farz emas. Bu Ramazondan keyingi Shavvol oyini rozasi sunnat, mustahab darajasidagi amal hisoblanadi. Qilgan odam katta savob oladi, qilmasa gunohkorlik yo'q. Lekin qilishga targ'ib kuchli. Assalomu alaykum domla, savolim bor edi mana. Bizda otin oyi yoki va har xil kinni silab dam soladiganlar, o'liklar sizlardan umidvor bo'libdi. Tandirga 12 ta yoki 7 ta supurgini cho'pini paxtaga o'rib yoqib qo'ying deyishadi. Shu qanchalik to'g'ri? Bu so'z to'g'ri emas. Chunki shar'an shariatimizda bunda buyruq yo'q, bunda ko'rsatma yo'q. To'g'ri, o'tganlar bizdan umidvor bo'lishi, ushalar haqqiga doim duo qilishga biz burchlimiz. Hatto ihsonlar qilib, ihsonlar savobini bag'ishlash mumkin. Lekin bunda aynan bunday o'sha soni bilan aytib, falon narsa pishirib degan narsa yo'q. Xohlagan odam kammi ko'pmi odamlarga taom berib, shuni savobini otamga, onamga bag'ishladim deyish ham mumkin. Bir savob ish qilib ham bag'ishlash mumkin. Lekin aynan bunday shariatda belgilanmagan, aytilmagan narsani sanoqlar bilan aytilmaydi. Bu narsa shariatda yo'q narsa. Lekin boshqa ko'rinishda duolar, ihsonlar bor. Ixtiyoriy. Xo'p, navbatdagi savol. Assalomu alaykum domla. Boshqa dindagi inson siz tufayli islom diniga kirsa, ajri qancha? Oldindan rahmat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hazrat Aliga aytgan so'zlarida, agar bir siz sababli bir kishi hidoyat topsa, sizga qizil tuyalardan ham bu yaxshiroqdir deydilar. Qizil tuya o'sha paytda arablarning eng sevimli moli bo'lgan, ya'ni eng yetilib balotga yetib tuyasi kuchga to'lgan kattargan paytda qiziqish tusga kirar ekan, qimmat bo'lgan payt, ya'ni narxi ham ko'tarilib. Shu tuyalarni misol qiladilar payg'ambar. Ya'ni dunyoning eng sevimli, eng qimmat moli sizga bo'lishidan ko'ra bir inson siz tufayli hidoyat topishi ustun turadi. Ya'ni bir inson to'g'ri yo'lga tushadi. O'sha mukofot undan kattaroq. Shunday.
Xo'p. Domla men bilmasdan 2-3 kun davomida ayrim sabablarga ko'ra og'iz och duosini to'liq ayta olmadim. Sababi uni yodlamagandim. Keyin u yozilgan joyga qarasam xato aytayotgan ekanman. O'sha kunga tutgan ro'zalarim hisobmasmi? Tutgan ro'zalarga buni zarari yo'q. Inshaalloh Alloh qabul qilsin. Og'iz och duosi sunnat. Bajarsa savob. Bajarilmay qolsa kamchilik bo'lsa ham buni ro'zaga ta'siri yo'q. Ta'siri yo'q. Assalomu alaykum domla. Alloh rozi bo'lsin. Zakot berishda oilaviy byudjetimiz 40 millionga yetmaydi, lekin mashinamiz bor, hovlimiz bor. Shu barchasidan hisoblab zakot berishimiz kerakmi? Rahmat. Oilaviy byudjet deganda zakot bir kishining molidan hisoblanadi. Bir kishini, alohida bir kishining moli yetish kerak o'sha hisobga. Undan tashqari, minib yurgan insonni o'sha ulovi mashina bo'lsin, ot bo'lsin, boshqa bo'lsin. Uylari o'z zakotda hisoblanmaydi u. Hojat asliya deylar, zarur inson uchun zarur bo'lgan narsalar. O'sha uydagi asboblar, kiyimlar, kasb asboblari bo'ladi. Har bir insonning o'zining kasbini asboblari ham zarur bo'lganda ular zakotda hisoblanmaydi. Qo'lidagi ortiqcha mablag', pul mablag'lari, undan tashqari tijorat mollari hisoblanadi. Chorva mollarida ham zakot bor, uni o'qib o'rganib olsa yaxshi bo'ladi. Xo'p, Alloh rozi bo'lsin. Ro'za tutmagan odam iftorlikka aytilgan joyga borish kerakmi? Endi ba'zi bir sabablar bilan, uzrlar bilan ro'za tutolmagan odam aytilgan joyga boraveradi, chunki aytilgan joyga borish sunnat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam itu da'vata iza du'itum deganlar mashhur so'zlari bor. Bir joyga chaqirsanglar boringlar deydilar. Bu sunnat. Chunki iftorlik boyga ham, kambag'alga ham bir xil bo'lgan, katta kichikka bir xil bo'lgan bir ziyofat. Borish joiz bemalol. Xo'p, men anchadan beri maqsad bilan yangi zarurat tufayli yig'ib yurgan pulim bor. Shu puldan zakot berishim kerakmi? Zarurat uchun yig'ayotgan bo'lsalar ham, qo'llarida turgan bo'lsa, yil oshgan bo'lsa undan zakot beriladi. Assalomu alaykum domla, yaxshimisiz? Bomdod namozini o'qisak, o'zini o'qisak, tahajjud namozini o'qisak bo'laveradimi? Yoki 5 vaqt o'qigandan keyin o'qilish kerakmi? Ko'pchilik 5 vaqt namozdan keyin tahajjud o'qish kerak deb aytibdi. Endi bu narsa o'sha namozlarda ahamiyatini bilish uchun bilishga bog'liq narsa. Farz namozlar birinchi o'rinda turadi. Darajasi bor. 5 vaqt namoz farz hisoblanadi. Endi tahajjud ixtiyoriy namoz. Savobi ko'p, to'g'ri, lekin ixtiyor uni insonni o'zi xohlagan payti, o'sha tunni bir qismida xohlagancha o'qishi mumkin. O'qimasa ham gunohkor bo'lmaydi. Nafilda u endi ixtiyoriy o'qsa katta savob bo'ladi, lekin bu 5 vaqt namoz bu farz hisoblanadi. Alloh taoloning buyrug'i. Qilgan katta savob oladi, tark qilsa gunohkor bo'ladi. Bu ikkalasini solishtirib bo'lmaydi ikkalasini. Avval o'sha tahajjud o'qishdan maqsad nima bo'lyapti? Savob umid qilishmi, bir Alloh taolaning rahmatiga erishishmi? O'sha rahmat farzda turadi birinchi navbatda. Eng katta savoblar farzdan keladi. Shuning uchun bunday kishilar birinchi navbatda farzlarni mukammal o'qishga harakat qilish kerak. Mahliyodan savol. Assalomu alaykum. Ota-ona bu dunyodan o'tib ketgan bo'lsa, ularni qanday qilib rozi qilsa bo'ladi? O'tgan ota-onalar. Bir nechta yo'llari bor. Birinchidan ularning haqqiga duo qilinadi. Istig'for aytiladi. Alloh taolodan rahmat so'raladi. Ular qilgan va'dalari yuzaga chiqariladi. Agar birorta bilan kelishuvlar bo'lgan bo'lsa, va'dalashgan bo'lsa. Undan tashqari, ularning qarindoshlari bilan aloqa uzilmaydi. Silay rahimni bog'lab turiladi. Yana ularning do'stlari bilan aloqani uzmaydi. Otasini, onasini, dugonalarini, otasini, do'stlari bilan aloqani bog'lab turadi. Mana shu ota-onani o'tgandan keyin ham ularga yaxshilik qilish yo'li, ota-onaga yaxshilik qilish yo'llari hisoblanadi. Xo'p, assalomu alaykum domla. Rus qiziga uylanish mumkinmi? Dinimizni qabul qilsa? Albatta uylanish mumkin. Domla, bochkaga zamzam suvidan qo'shilgan bo'lsa, undan tahorat qilish mumkinmi? Zamzam suvi bilan tahorat qilish joiz. Kiryushchi deb tilab.
Lekin najosatlarni ketkazishga ishlatilmasin. O'sha najos bo'lgan kiyimlar bo'lsa aniq najosat tekkan. Toza kiyimni tavarruk uchun yuvish mumkin, tahorat ham qilish mumkin, lekin najosatlarni yuvish uchun ishlatmas. Assalomu alaykum domla, men davlat ishida ishlayman. Har oyligimiz tayin, lekin mening qarzim bor, katta summa qarz bo'lib qolganman. Mana zakot olsam bo'ladimi? Javob uchun rahmat. Ya'ni zakotga talabgorman debdi. Qarzdorlik zakot olish uchun ba'zi bir narsalarni hisobga olish kerak. Zakot olish joiz sizga deyish uchun, chunki u odamda agar qo'shimcha hovlilari bo'lsa, masalan, o'g'limga deb qo'ygan yoki mol-mulklari bo'lsa, masalan, mana chorva mollari ba'zilarda bo'ladi. Zikr zakot ketmaydi-yu, soni lekin mana 10-15 ta sigiri bo'ladi, 20 ta 30 ta qo'yi bo'ladi. O'shalar hisoblasak 40 million, 85 gram tillaning narxidan oshib ketib qoladi. Unday odamlar zakot ola olmaydi. O'z zakot bermasa ham zakot ola olmaydi. Endi bu kishining qarzim bor deyaptilar. Qarz qanday qarzlar? Masalan, odamlardan naqd pul qarz olgan bo'lsalar, o'shani olib ajratib tashlanadi mol-mulklardan. Qo'ldagi mablag'lar. Lekin uzoq muddatlarga hozir shunday qarzlar paydo bo'lgan. 20 yil, 10 yillarga uzoq muddatga bo'lib to'lashga mol olinadi. Yani shuni hozir endi ulamolarimiz bir yakdil fikri kelishyaptiki, juda uzoq muddatlarga olingani uchun hozir shu kecha kunduzgacha qancha qarz bo'yinda turibdi? Shu kecha kunduz qanchasini uzish kerak? Qanchasini so'rab turibdi? Kelmagan qarzingizni qo'shmang degan. Va hali muddat kelmagan, sizdan so'ramayapti buni ustiga. O'sha uy olganmi, masalan, mashina olganmi uzoq muddatga? Hozir shu kecha kunduzga qanchasini to'lashingiz kerak? O'shani ajratib tashlaymaylik mol-mulkingizdan. Alohida. Alohida. Lekin bu kishi aytganday, uyi bor, mashinasi bor, lekin o'zi qarzdor bo'lsa, odamlardan naqd pul qarz olgan bo'lsa, odam zakot ola oladi. Ortiqcha mablag' bo'lmasa. Assalomu alaykum. Savolim, men turmush o'rtog'imga er ayoliga nafaqa berish kerak desam, qornini to'ydiryapman, boqiyapman, pul so'rasang beraman u. Shu senga nafaqa deyaptilar, to'g'rimi? Er ayoliga berish kerak bo'lgan nafaqa uni yedirib ichirish, kiyintirish va uy joy bilan ta'minlash hisoblanadi. Shu ishlarni qilayotgan bo'lsa, nafaqasini berayotgan hisoblanadi. Agar shulardan birortasi nuqsonli bo'lsa, u endi to'g'ri nafaqani to'liq ta'minlamayotgan bo'ladi. UzReport telekanali xodimlari, assalomu alaykum va bizga kerakli ma'lumotlarni berib kelayotgan ilm ahallari barchangizga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Iltimos, savolimni ham o'qing. Xo'p. Saharlikka uxlab qopman va quyosh chiqqandan keyin turibman va ichimdan saharlikni duosini o'tkazdim. Shunda ro'zam durustmi? Shuni o'ylasam ko'nglim xavotirli bo'lib turibdi. Durust. O'sha saharlik qilmay uxlab qolgan inson tong yotgandan keyin uyg'onadimi, quyosh chiqqandan keyin uyg'onadimi, o'sha kuni tong yotgandan quyosh botguncha roza tutishni niyat qilib qo'yadi. Bu kishi aytganda ko'nglimdan o'tkazdim deyapti-ku, niyat qiladi. Hech narsa yeb ichmaydi lekin. Bir qultum ham, bir dona bug'doy ham yemaydi hattoki. Shunchalik. Hech narsa yemaydi, ichmaydi, shu turish davom ettiradi. Quyosh botguncha rozasini davom ettiradi, durust bo'ladi o'sha roza. Saharlik siqib ketgan bo'ladi, tamom. Oddiy anaqa bilan aytganda. Assalomu alaykum domla va hurmatli boshlovchi, savolim. Mahallada ish topib berib, o'zim ishlataman. Kuniga 100 ming so'mlik 100 ming so'm topsa, 20 mingini o'zim olaman. Bu ishim qanchalik to'g'ri? Javob uchun rahmat. Bu yerda bu kishi haq olish uchun ikki xil yo'li bor. Durust bo'lish uchun, haq olishi, halol bo'lish uchun ikki xil yo'li bor. Birinchisi, o'sha ish beruvchi bilan ish izlayotgan odamlarni uchrashtirib qo'ygani uchun haq olishi mumkin. Dallollik haqi. Ham xizmatda endi kimdir ish beradi, ish bor, topolmaydi xizmat qiluvchini, xizmat qiluvchilar ish beruvchini topolmaydi. Shuni topshirib qo'ygani uchun haq olishi mumkin. Oldindan kelishilgan haq oladi. Ikkinchi yo'li, ish beruvchini oldiga borib, ishni qabul qila oladi, uni narxini kelishadi. Keyin o'zi u aloqada shartnoma endi. O'zi borib, ko'chadan o'sha ishni qila oladigan ustalarni olib kelib, ular bilan shartnoma qiladi. Mana shu ishni qanchaga qila olasizlar? Bu alohida shartnoma. Shu ikkalasini o'rtasida tafovut bo'lsa, o'sha foydani olishi mumkin. Misol uchun 100 so'mga ishni qabul qilib oldi, 80 so'mga odamlarni olib kelib ishlatdi. O'rtada 20 so'm foyda qilishi mumkin. Bu yerda nima uni zimmasiga tushadi desa, mana ish beruvchi mabodo
pulni kechiktirsa ham bu odamlarga bu o'zini yonidan bo'lsa ham pulni beradi. Chunki bu ularga ishchilarga bu ish beryapti-da. Shunda uni olgan puli halol bo'ladi. Bo'ynida ona tavakkal xavfi bo'ladi. Assalomu alaykum domla, savolim 4 rakatli namozda 2 rakatni o'qib bo'lib bilmasdan bir tomonga salom berib qo'ysa, ikkinchi tomonga ham salom beradim yoki turib darhol 3-chi rakat o'qib ketiladim? Xo'p, adashib salom berish namozni buzmaydi. Misol uchun 4 rakatli namozda 2-chi rakatidan keyin qadaga o'tirgandagi salom berib qo'ysa, darhol turib namozini davom ettirish joiz. Oxirda sajda savob bilan to'g'rilaydi. Bu adashib salom berib qo'yishda o namozni buzmaydi, lekin qasddan salom bersa, u namozdan chiqib ketadi, namoz buziladi. Namoz tugaydi, ya'ni oxiriga yetgan bo'ladi. Assalomu alaykum domla. Mana shu savolimga javob bersangiz iltimos. Ekilganiga 100 yil, 200 yil bo'lgan eski daraxtlarni kesishda jonlik so'yib qon chiqarish joizmi yoki nojoizmi? Yo, bunday narsa yo'q. Naqa narsa yo'q. Eski qurigan daraxtlarni kesish uchun jonliq so'yish degan narsa yo'q. Agar yashnab turgan bo'lsa, u daraxtlar kesmas kerak o'zi aslida. Lekin qurib qolib kesishga majbur bo'lsa ham, hech qanday jonliq so'yish hojati yo'q, shunday kesaveradi. Assalomu alaykum. Meni erim pul so'rasam, oylik ish haqqim bor deb pul bermaydi. Men hozirda talabaman. Oylik pulimni davlatga kontraktga to'layman. Men pulga muhtoj bo'lsam, erimni birovlarga zakot ehsonlar qilishi to'g'rimi? Bu to'g'ri bo'ladimi? Avvalambor o'sha sadaqani, ya'ni ehsonni inson oilasidan boshlash kerak. Oilasidan ortsa, keyin boshqalarga bo'ladi. Undan tashqari, ayol kishi ishlab o'zi mablag' topa oladigan bo'lsa, er undan nafaqani kesib qo'ya olmaydi. Mana sen ishlaysan, mendan ko'p oylik olasan, senga endi bugundan boshlab nafaqa bermayman deyishga haqqi yo'q. Ayol o'zidan boy bo'lsa ham, uni yedirib ichirish, kiyintirish, uy joyini ta'minlash erning zimmasida qolaveradi. O'zining holiga qarab, er boy bo'lsa boyligicha, kambag'al bo'lsa kambag'alligicha nafaqa beradi. Assalomu alaykum domla. Savolim shuki, men o'tgan yil Ramazon oyida bir do'stim bilan arazlashib qoldim. 3 kundan keyin undan kechirim so'radim, lekin u e'tibor bermadi. Bu holatda kim gunohkor bo'ladi? Musulmon kishi o'sha birodari bilan 3 kundan ortiq arazlab yurishi halol emas, deyiladi hadis sharifda. 3 kundan keyin kim birinchi bo'lib salom bersa yoki uzr so'rasa, savobi o'shanga bo'ladi. Qabul qilma gunohi qabul qilmaganga bo'ladi. Xo'p, assalomu alaykum domla. Sizga savolim bor. Javob uchun oldindan rahmat. Bir insonni mendan 300 million so'm qarzi bor. Shu pulni yarmidan o'ziga zakot qilib, pulimdan kechorsam bo'ladimi? Yo'q. Qarzdor insonni qarzdan kechib zakotdan hisoblab bo'lmaydi, u zakot hisoblanmaydi, zakot o'rniga o'tmaydi. Balki o'sha qancha zakot chiqaradigan bo'lsa, o'shancha mablag'da o'sha qarzdorni qo'liga beriladi, mulk qilib u qabul qilib oladi. Keyin qarzingizni o'zing endi deyish mumkin. Keyin u uzadi qarzini. Lekin qo'liga bermasdan, mulk qilib bermasdan turib, sizni shuncha qarzingiz bor, zakotim hisobidan kechdim desa, u zakotdan o'tmaydi. Tushunildi. Ehson bo'lib qoladi, lekin zakot bo'lmaydi u bizga. Shavvol oyining 6 kunlik ro'zasini ketma-ket tutish kerakmi yoki kunora tutsa ham bo'ladimi? Bu borada kengchilik bor. O'sha hayit kuni tugagandan ertasi kuni 6 kun ketma-ket tutish ham mumkin. Yoki o'sha har hafta 2 kun 2 kundan ham tutish joiz. O'sha shavvol oyi bu edi. Zahanafi ulamo mazhab ulamolari shuni yaxshi deb sanaganlar, har haftada 2 kun 2 kun tutishdi. Men og'iz ocharga iftorlik demoqchilar endi yarim soat qolganda uzrli bo'lib qoldim. Endi shu kungi ro'zam buzildimi? Ha, u kungi ro'za to'liq bo'lmagani uchun Ramazon oyidan keyin bir kun qazo qilib tutib beriladi. To'liq bo'lmay qolganda chunki. Assalomu alaykum, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Rahmat. Savolim: idishning cheti uchgan, ya'ni siniqroq bo'lsa, u idishdan taom yeyish mumkinmi? Eshitishimcha singan joyda shayton o'tirar ekan. Shayton o'tiradi degan gap ko'p unchalik to'g'ri emas, lekin o'sha idishni singan joydan yeb ichishdan qaytarilgan. Chunki o'sha joyda nima kir iflos yig'iladi.
Medisina tilimini aytganda mikroblar yig'iladi. Bakteriya, ha. Shuna qaytariladi. Lekin o'sha idishni boshqa narsalar uchun ishlatish mumkin. Misol uchun ba'zi narsalar sop qo'yishga. Aynan o'sha idishni sindirsin, tashavorsin degan gap yo'q. O'sha aynan singan joydan yeyish ichishdan qaytarilgan xolos. Boshqa maqsadlarda ishlatsa bo'ladi. Yig'lasa ro'zasi ochiladimi nomli? Yo'q, yig'lash bilan ro'za ochilmaydi, lekin agar o'sha yosh ko'z yoshlarini yutsa qasdan ro'zasi ochiladi. Lekin o'zi odatda yig'lashda ochilmaydi, ichiga hech narsa ketmasa. Qur'onni Ramazon oyida tugatib olmasam, keyingi oyda davom ettirib xatm qilsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi, davom ettiraversinlar. Ulgurmayapman ishlaganim tufayli debdilar. Xo'p. Kafforat uchun 60 kun tutiladigan ro'zani har haftaning dushanba va payshanba kunlari tutsa bo'ladimi yoki albatta muttasil tutish kerakmi? Muttasil tutish kerak. Mana ro'zani qasdan buzganligi uchun, ro'zani qasdan buzganligi uchun 60 kunlik kafforat ro'zani uzluksiz tutiladi. Agar mabodo 10 kun, 15 kundan keyin buzib qo'ysa, o'rtada uzilish bo'lsa, yana qaytadan boshlashga to'g'ri keladi. Shuning uchun uni uzluksiz tutiladi. Muhammad Amindan kelgan savol, domla. Masjidga peshin namozini yarmi deb bordim. Shunda imomga qo'shildim. U 4 rakat sunnatni o'qimadim, ya'ni 4 rakat sunnatni. Shunda mening namozim qabul bo'lmaydimi endi? Namoz qabul, chunki u kishi farzga borib qo'shilgan. U farz durust bo'ladi, farz joiz bo'ladi. Va sunnatni farzdan keyin o'qib qo'yiladi. 4 rakat, 2 rakat o'qib qo'yaveriladi. Assalomu alaykum. Ismim Ahmadjon. Javob uchun oldindan rahmat. Bizni masjiddagi domla saharlik vaqtida azon chaqirib qolsa, siz biron nima desangiz, bir kun qarz tutib berasiz. Hattoki og'zingizdagi ovqatni ham qaytaring dedi. Shu to'g'rimi? Demak, azon aytib qolsa deganlari, demak, tong otsa degan ma'noda. Bir inson taomlanayotgan payt tong otib qolsa, endi u yeb turgan joyi to'xtash kerak. Tong otgandan keyin hech narsa emas kerak bo'ladi. Hatto domla mubolag'a bilan aytgan bo'lsa ham o'sha og'zidagi taomni ham yutmaslik kerak bo'ladi. Ya'ni tong otib qolgani aniq bo'lsa. Endi muazzinni azoniga bog'lash gohida to'g'ri bo'ladi, gohida to'g'ri bo'lmaydi. Qachonki muazzin o'sha vaqtga to'g'ri aytgan bo'lsa, bu gaplar to'g'ri keladi. Lekin ertaroq aytib qo'yish mumkin. Kecha aytib qo'ygan bo'lsa ham muddatdan bu gap to'g'ri keladi. Umuman aytgan olganda hozir o'sha taqvimlardan foydalansinlar. Muazzinlar baribir inson, bir muddat, ikki muddat oldin yoki kecha aytib qo'yishi mumkin. Shu tong vaqtdan o'tkazib yuborishmasin. Vaqtdan. Xo'p. Vaqtimiz bo'pti. Voy bekor deb aytayaptilar. Nechta savol bugun ulgurdik, domla? Bitta savol mashina ham o'qib qo'yilik. Assalomu alaykum. Namoz so'ngida duo qilish bexosdan yoddan ko'tarilib namozni tugatgan bo'lsa, bu namozni qaytadan o'qish kerakmi? Birinchi savollari. Tasbih o'qirish ayniqsa namoz so'ngidagi tezligi qay darajada bo'lishi kerak? Yo'q, namoz oxiridagi, ya'ni salomdan oldingi duoni unutsa ham namoz qayta o'qilmaydi, namoz joiz bo'laveradi, chunki u sunnat amallardan. Duo qilish namoz oxirida. Tasbihni mutadin sanash kerak. Dinimizda chunki mu'tadillik maqtaladi dinimizda o'rtachalik. O'rtacha bo'lgani yaxshi. Vaqtimiz o'z poyoniga yetdi, men o'ylaymanki, bugun ko'pchilik mana shu muborak oy suhbatlarini boshidan biri aynan mana shu uchun, ya'ni savol-javob uchun ko'radigan tomoshabinlarimizga bir foydali dasturni taqdim etdik. To'liq savol-javobga bag'ishladik. Imkon qadar ko'proq savollarni qamrab olishga harakat qildik. Buning uchun domla sizga rahmat. Salomat bo'ling. Davomiy bo'lsin. Alloh umringizga, ilmingizga baraka bersin, ziyoda qilsin. Rahmat etib. Yaqinlaringizni, oilangizni vaqtiga sog' bo'ling. Rahmat. Loyihamizni ko'rishdan sizni doim xursand bo'lamiz. Rahmat. Mehmonimiz Fatvo markazi bosh mutaxassisi Hikmatulloh domla Toshtemirov bo'ldilar. Men esa kamina xodimingiz azizlar, ertaga yana jonli efirda muborak oy suhbatlarining navbatdagi sonida ko'rishguncha deyman. Alloh hammamizni xushu xuzu bilan qilayotgan ibodatlarimiz, tutayotgan ro'zalarimizni dargohida husni qabul aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum va rahmatullohi. Din ishlari bo'yicha qo'mita O'zbekiston musulmonlar idorasi hamda O'zreport TV
taqdim etadi. Ezgulik, yaxshilik, xayr-saxovat va ibodat oyi Ramazon. Bu oy barcha musulmonlar uchun ma'naviy poklanish va asrlar davomida shakllangan qadriyatlarimizga intilish oyidir. Xush kelding, oylarning sultoni. Ramazonning duolar mustajob bo'ladigan saharlik va iftorlik onlarida muborak oy sifatlari ko'rsatuvi. Har kuni jonli efirda ma'rifiy suhbatlar va ilmiy savol-javoblardan bahra oling.